Assalomu alaykum hammaga. Mana mashinamizni ustoga olib kelgan edik. Hozir taxlagandan keyin qolgan rezultatni aytamiz. Sherali aka ustaxonalardan kelib, kantashka, svarka, melki remont, motor ходовой hamda maslozamin ishlaringizni bitirishingiz mumkin. Mana mashinamiz naq qo'yildi mana. Sherali akamiz mana usta Sherali aka tanlab berdilar mashinani. Blogashga mana kam chiqim bo'ldi. Oson bitdi. Xizmatlar bo'yicha mana Sherali akamizga murojaat qilib kelaverasizlar. Sherali akamiz to'qonlari har doim ochiq. Bemalol kelaveradi. 24/7 dan ham bizga yoshadi. Manzilimiz Shofirkon tumani, Xo'jaorov Mo'xtabon ziyoratgohidan markaziy yo'ngoq tomonga kelaverishingizda o'ng qo'lda hamda Buxoro ostanovkasi tomonidan kelaverishingizda chap qo'lda joylashgan.